bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ustoz savolim quyidagicha ayol kishi erining guvohligida erkak tish shifokorida davolansa bo'ladimi javobingiz uchun avvaldan rahmat demak ayollar erkak shifokorlarni qo'lida davolanishi endi bu borada tish shifokorimi yoki aytaylik og'iz burun yoki quloq shifokorimi yoki boshqa a'zolarni shifokorimi agar o'sha bo'yicha boshqa mutaxassis yo'q bo'ladigan bo'lsa mumkin bemalol boshqa shifokorlarn axtarib ko'rish kerak ayol shifokorlar tish bo'yicha hozir yaxshigina mutaxassis ayol shifokorlar bor agar mabodo ular ma'qul kelmasa yoki ularni narx navosi ma'qul kelmasa yoki ya yana qandaydir boshqa sabablar tufayli ma'qul kelmaydigan bo'lsa albatta biror bir mahramini ishtirokida nafaqat eri balki o'g'li otasi jiyani va hokazo biror bir erkaklarni ishtirokida u shifokor bilan bemorni bitta xonada yolg'iz qoldirmagan holatda davolansa ruxsat beriladi